Hamma bitta voy texnikalarda eng arzon narxlarda Ali Jumadan 24 oy muddatli to'lovga olib kelib qo'ydim. Mabodo sizlar uylaringizda janjal bo'lmasa, Ali Jumadan olasiz. Salomat. Endigina xon, endi uyat. Uyingizni tagida nima bo'layotganini bilmas ekansiz. Endi kim ima oldingizga? Qandaydir o'rtoq bo'lganlar. Voy, qarang, shunaqa qishloq ham g'ibat xotin bo'ladi. O'zi cho'nchagini xitmaringa